Tez yordam chaqirmang. Baribir qo'ng'iroqqa javob beradigan odam yo'q, deydi tez tibbiy yordam xodimasi. Endigina koronavirus bemorini olib kelgan tez tibbiy yordam guruhi yana yo'lga otlanadi. Ular barcha ehtiyot choralarini ko'rishadi. Chunki allaqachon virus yuqtirgan juda ko'p hamkasblari ishga chiqa olmayapti. Qolganlar yanada ko'p bosim ostida qolgan. Bu Rossiya siyosatchilari aytayotgandek, koronavirus ustidan g'alaba qozonilganiga o'xshamaydi. Rekord sondagi yuqish hollari Rossiyaning chekka hududlarida ko'paymoqda. Kasallar soni oshganidan keyin shifoxona ichidagi manzara. Bemorlarni yo'laklarga ham yotqizishga majbur bo'lmoqdalar. Hozir 2-qavatda 100 ta bemor. Ularga qaraydigan faqat o'zimman. Ayni paytda Moskvada bemorlar muz stadionida davolanishyapti. Bemorlar katta ekranlarda xokkey o'rniga kinofilm tomosha qilib yotishibdi. Yuqish soni Moskvada ham o'smoqda. Ammo bu yerda sharoit bor. Bosh shifokor hammasi ko'ngildagidek deydi. Biz infeksiyaga to'la tayyormiz. O'zingiz ko'rayotganingizdek, bizda rezervlar yetarli. Bu agar karantin boshlansa, biror bir cheklov bo'lmasligini anglatadi. Moskvadan 1000 km shimoldagi Kotlas shahrida ham karantin joriy etilmagan. Hamma yuz niqobida. Bu buvi virus yuqtirishdan qo'rqadi, ammo savdoga chiqmasa ham bo'lmaydi. Bu yerdagi abgor hayot boy poytaxtning butkul aksi. Ammo virusga buning farqi yo'q. Nikolay va Anjelika ikkisi ham shifokor. Mahalliy rahbarlar nega yoz payti tayyorgarlik ko'rishmadi, deya g'azablanishadi ular. Kam maoshga hayotlarini xavf ostiga qo'ymoqdalar. Eshitib soching tikka bo'ladi. Bilmadim bu ketishda nima bo'ladi. Ba'zan bu tugarmikan o'zi, deb o'ylanib qoladi odam, deydi Anjelika. Mana bu shifoxonaning 2 qavati koronavirus bo'limiga aylantirildi. Bu 2-to'lqinning boshlanishi xolos.